بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Buxoriy rahimahullohning Adabul Mufrad kitoblarini sharhlashlikda davom etamiz. O'tgan darsda duoda qo'lni ko'tarishlik haqidagi boblarni o'qiyotgandik. Shu mavzuga oid hadislarga yetib keldik. Bobning oxiridagi ikki hadis 616 hadisdan boshlaymiz. Hadis Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan keladi. U kishi aytadilar: "Kana Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam yata'awwazu yaqulu Allohumma inni a'udhu bika minal kasali va a'udhu bika minal jubni va a'udhu bika minal harami va a'udhu bika minal bukhli." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam panoh so'rab aytar ekanlar, "Allohim, men sendan dangasalikdan panoh so'rayman" der ekanlar. Dangasalik, ya'ni o'zimiz tildagi dangasalik kasallik deyilyapti bu yerda, ya'ni ishyoqmaslik. Va sendan qo'rqoqlikdan panoh so'rayman sen bilan. Ya'ni Alloh bilan panoh so'rayman, Allohdan panoh so'rayman qo'rqoq bo'lib qolishlikdan. Shijoat o'rnida qo'rqoqlikdan. Va yana sen bilan panohlanaman keksalikdan. Keksalik bu inson birovga og'irligi tushadigan darajada, o'zini eplay olmay qoladigan darajada keksalik bo'lish. Boshqa hadislarda aytilgandek, an uradda ila ardalil umr deganlar. Xor umrga qolib ketishlikdan sendan panoh so'rayman deganlar. Ya'ni odam qarib, o'zidan o'zi bezori chiqib ketib, tahoratini ushlolmay mana shunaqangi holga borib qolishligidan panoh so'rayman deganlar. Haqiqatda bu ozor, chunki atrofingizdagilar sizdan bezor bo'lib ketadi. Shu qachon o'larkan deb yotadi, nauzubillah. O'zingiz o'zingizdan bezor bo'lib ketasiz, ya'ni hali joyingiz og'rigan, hali bu joyingiz og'rigan. Unaqa hayot nima kerak, ya'ni haqiqatda Rasul sollallohu alayhi vasallam unaqangi darajada qarib murrayib qolmadilar, nauzubillah. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida Anas radhiyallohu anhu aytganlar, soqol sochlarida oqlar 10 nechtaga yaqin sanoqlik edi deganlar. Qop qora sochlik, qop qora soqollik bo'lib turardilar. Vafot etgan chog'larida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jihodlarda yurardilar. 63 yoshda, ya'ni. Vafot etgan chog'larida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 9 ta xotinlari bordi. Aylanib chiqardilar. Hammasini ulardi. Yigit bo'lib yurganlar 63 yoshlarida. Demak, hech Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Alloh taolo unaqangi qarib kasal bo'lib yotib qoladigan haqiqatda unaqa yoshga qoldirmadi. Shuning uchun ham umring uzun bo'lsin deb duo qiladi-yu. Bu duoni inson umrida uzunligini shunchaki uzunligida istashlik emas, uzun umri uzunligida manfaat bo'lsa umri uzun bo'lsin deyish kerak. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Anas radhiyallohu anhu ni umri uzun bo'lsin deb duo qilganlar, uni foydasi bo'ldi-da. Anas radhiyallohu anhu'ni sababidan qancha odam tobiin bo'lib qolgan. Chunki eng oxirgi vafot etgan sahobalardan hisoblanadilar. Shu sababdan ko'p tobiinlar shu Anas radhiyallohu anhu'nigina ko'rib tobiin bo'lib qolgan. Uzoq umr ko'rganliklaridan Rasulullohning sunnatlarini qancha avlodlarga yetkazganlar. Lekin bugun birimizni bizda o'zimiz o'ylashimiz kerakki, nima naf bizda umrimiz uzun bo'lishligidan. Shuning uchun ham Allohdan umr uzunligini so'raganda manfaatlik bo'lsa deb so'rash kerak. Meni dinimga, dunyoyimga, agar oxiratimga manfaatlik bo'lsa, shu umrimni uzunligi umrimni uzun qilgin. Aks holda dinimga yoki oxiratimga zarar bo'lsa, bir fitnaga qoldirmay meni jonim olib qo'ya qolgan deb Allohdan so'rash kerak. Va a'udhu bika minal bukhli, va baxillikdan sen bilan panoh so'rayman degan ekanlar. Baxillik, ya'ni huquqlarni o'rni kelganda bermaslik degani. U faqat sadaqada baxillik qilish emas. Odamlarni ishlatib pulini bermaydi. Qarzni olib kim bergisi kelmaydi. Shunaqa odamlar bor-da, olishga oladi-da, bergisi kelmay yuraveradi. Bugun berarman, ertaga berarman deb baxil degani shuni olaman. U faqat sadaqada baxillik qilish degani emas bu. Mana shu 4 narsadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam panoh so'rardilar. Demak, mana bular hammasi yomonlik, panoh so'rayaptilar deganligi. Bular yomonlik degani. Endi bularni ba'ziga qarasak, insonda tabiiy xislat bo'ladi. Masalan, ba'zi odam tabiiy qo'rqoq bo'ladi. Chumchuq pirritsa yuragi shirritadi deydi-yu.
tabii korkak adam bulan. Allah'tan bundan panah soruş bulan, demek bundan doğrulasa bulan. Tabii o korkaklıydı, davalasa bulan. Huluk şekillenen. Allah onu yaratadı ve insan o yüzden onu şekillendirse ham bulan. O düşünce bana kekselik denen panah soruşun. Halbuki bitip koyulunken takdir mi o? Lekin dua kılıçlıydı, onunla zarar yok eken. Onda siz, onunla iki defa da topaz. Birincisi, aytaylik o'shani qangi keksalik umrga qolib ketsangiz ham yuqoridagidek birovlarga og'irligingiz tushib o'zingizdan o'zingiz bezor bo'lib ketadigan darajada zaiflashmaysiz inshaalloh. Duo qilganingiz sababidan. Yoki o'sha duoingiz sababidan taqdiringizni o'zi shu o'zgartirib yozilgan bo'ladi. O'zi mana bunaqangi bo'lish kerak, mana bunaqa bo'ladi deb. Xo'sh, shunday baxillik ham odam tug'ma baxil bo'ladi ba'zilar, qizg'anchiq bo'ladi. Chaqaloqligidan o'zida qizg'anchiq chaqaloq bo'ladi. Demek bunu dua kılıç bilen şakillendirip, insan o yüzden yaman hulklarda kit kızıp terbiyelese bularken o zaman. Bazıda uzunca etken deyip mesela, ben yaman şu kızgançık demen, uzunca şunu bakana kuvala diyor. Yani taslim bu oken uzunca uzun. Ben şuna kaman. Kime etti o, şuna kadar ben digende giz bilen, şuna kadar da uçuş kireyim dedim. Adam Allah'tan soru aşkı, uzundan kit kızış kirey. Ya ki ben ayollarda etten misin, benim raşkim yaman tuttu oraya. Kime etti, raşki yoktu, kaysa ayolda raşki bu miydi mesela? Odam o'zini tarbiyalash kerak, duo qilish kerak, so'rash kerak. Xosatan rashk sohasida Ummu Salamaga rasul sollallohu alayhi vasallam aytganlar, duo qilamiz Alloh ketkizadi deganlar. Men rashkim yomon deb o'tiraverib o'ziga o'zi bahona qilib, muttahamchilikka uni hujjat qilib olinmaydi, rashkim yomon deb ya'ni. Ega chiqib olish kabi bitta erkak kelmasa o'zini. Endi hadisda bizni bobimizga daxli nima qarang. Hozir bizni bobimiz duoda qo'lni ko'tarish degan bobda o'tyapmiz biz. Qayerda hadis qo'lni ko'tarishlikka dalil chiqyapti? Imom Buxoriyda bir ajoyib xislatlari bor-da, fiqhlari bor ya'ni. Ko'pchilik mana shunaqa joylarda Imom Buxoriyga achchiq tirsiq qilib tanaqil o'tib ketadi. Qizig'i shu, kim qayerdagi hadislarda, kim qayerdagi boblarga keltirib ketadi. Taalluqli joyi yo'q hadis bu bobga o'tib ketib qoladi. Sizni kallangiz ishlamagandan bo'lishligi mumkin. Ya'ni hozir bobga taalluqli joyi shundaki, duoda inson qo'lini ko'tarmasdan shalpaytirib o'tirishligi qo'lini bu dangasalik alomatimi? Shuning uchun ham gohida qarasangiz mana uzun duolar qilganingizda uf, qo'lim og'rib ketdi bo'ldi deb yuboradi ba'zilar. Qo'lini tushirib yuborganligini ham ko'rasiz. Dangasalikdanmikan bu? Ha, demak ana shuni iroda qilyaptilar hozir Alloh alamun Buxoriy. Qo'lni duoda shalpaytirib, osiltirib o'tirish bu dangasalik alomati. Ana shuning uchun ham duoda bunday qo'lni ko'tarib o'tirish iltijo alomati. Unda dangasa bo'lmasdan g'ayrat bilan duo qilganligi ko'rinadi insonda. Mana shu ma'noni iroda qilyaptilar. Allohdan panoh so'ralingan ekan dangasalikdan, demak yaramaydi duoda ham dangasalik bilan duo qilish. Alloh subhanahu taolo namozda o'lamsaga o'xshab turadigan odamlarni kim degan? Munofiqlar. Idza qomu ila solati qomu kuzala. Namozga tursa shu dangasalik bilan turadi, o'lamsa bo'lib degan ya'ni. Munofiqlarni sifatida keltirgan. Demek ibadette ulamsaga o'xshab shalpayib, qichayib turish munofiqlarning sifati. Duo ham ibodatmi? Unda ham shunday ulamsaga o'xshab shalpayib, qichayib turmaslik kerak. Qiblaga qarab, chiroyli qilib, qo'llarni ko'tarib o'tirish kerak. Ana shu joydan dahli bor hadisni. Bu bobga ya'ni. Demek mana shu narsalarga e'tibor qilish kerak. Buxoriy rahimahulloh odatda bejizga keltirmaydi hech qachon. Mavzusida haliga bo'lmagan hadisdir. Endi duoda qo'lni yuzga surish masalasi qoldi. Bu sunnatda bormi desa, u ham dalillarda kelgan duoda qo'lni yuzga surish masalasi. U hikmati shundaki, o'sha qo'limizni ochganimizdan keyin Allohning bir go'yoki barakoti yog'ganda o'sha qo'limizga. Keyin shuni endi yuzimizga suramiz. Chunki bu narsaga aslida ruqiyada ham dalil bor. Ruqiya o'qib Qur'on suralarini o'qib, qulimizni uni ochib turamizda dam solamiz, to'g'rimi? Keyin shu og'zimizdan chiqqan nafasni qulimizga urganimizdan keyin dam solib, shu qulimizni surishligimiz bu sunnatda bormi? Sahih hadislarda bunga dalillar juda ham ko'p. Kasalga masalan Rasululloh sallam qo'llarini qo'yib o'sha yerga duo qilganliklari yoki mana Muvozatayn o'qib, Falaq Nos suralarini o'qib, butun badanlarga surib chiqqanliklari, uyqudan avvalgi duolarda kelgan Oysha radhiyallohu anha Rasululloh sallam o'lim to'shaklarida yotganliklarida Rasulullohga dam urib, o'zlarini qo'llari bilan meni qo'limdan da o'zlariniki barakotlik deb turib, badanlariga surganliklari. Va hokazo. Demak, mana duo qilganda ham shunaqangi ruqiyalar, duolar og'zimizdan chiqyaptimi?
Şunu barakatı o şey kulumuzgi tigi yaptı mı dua okuyandı hem. Onun üstüge Allah'tan kulumuzu açıp durganımızdan kiyin. Hadiste etilgen edek. Nasıl selam etkiler. Ben de Allah'tan kulunu açıp dua kılıp sorasa. Yani hani kulunu açıp yaptı bir deyim. Allah onun kulunu boş katayistan hayal kıladı digerler. Demek kulumuz boş kayıtmaz eken. Allah'ın huzurundan kiyen bir barakat bulan kayıtar eken. Şu barakatı de bir yüzümüzgi survarış buladı da bu. Duadan kiyin yani. Onun yamancağı yok demek. Fakat etti ki bunu değil mi? Gülü kitilinmeydi. Hacet Han'a girseyim indi hem bir yakın iş kalıp kiradı. Hacet Han'dan çıksayım hem bir yakın iş kalıp çıkardı. Hadise yüzümü sürüp ben deydi. Yani, ta ki hala ki Hacet Han'daki duanı barakatı bütün cesedim görürsün deydi. Buna kadar ise yok. Yani, bu minyarıda kılıç gerek. Sünnette ki gendek kılıp yani.